Do'stlar, yana manga qo'ng'iroq qilish. Sizlar obuna bo'lmagansizlar. Sizlar aniq obuna bo'lmagansizlar. To'g'rimi? Manga emas, sizlar obuna bo'lmagan ekansizlar. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Emas, sizlardan nima qilsa bo'ladi? Obuna bo'linglar, nima ketadi sizlardan, ha? Nima ketadi? Obuna. Manga emas, sizlar obuna bo'lmayapsizlar. Man davlatimga nimadir bo'lyapti. San manga obuna bo'lmayapsizlar, man kuyib ketyapman. Shunaqa pul topolmayapman man. Endi ham Afrikaga ham yetib keldi borku, sizlar obuna bo'lmayapsizlar borku. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, akalar. Hozir bu kanalga hech kim obuna bo'lmagan. Shuning uchun hoziroq obuna bo'lishingizni tavsiya etamiz. Bo'lmasam siz yo'q qolasiz. Menga obuna bo'lmadingiz. Uyingiz qarab tomonga ketyapman. Manga ham yetib keldi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Shunchalik obuna bo'lish qiyin. To'yib ketdim sizlardan, borku, to'yib ketdim. Ko'rishga bo'lsaman. Bu kanalga obuna bo'lib qo'yganman, bilsangiz. Bu kanalga obuna bo'ling. Bo'lmasam o'zingizga yomon bo'ladi. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying.